Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunib chiqarishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimizda bo'lsin. Pokistondagi avtomobil bomba hujumining Xitoy bosh elchisini nishon qilganligi ilgari surildi. BBC'nin xabarida bildirilishicha 21 aprel Pakistan bilan Afg'onistonning chegarasiga joylashgan Balochiston o'lkasining markaziy shahridagi hashamatlik mehmonxonada avtomobil bomba portlagan bo'lib, Pokistonda turishli Xitoy bosh elchisining hujum nishoni ekanligi ilgari surilgan. Xabarda qayd qilinishicha 21 aprel shu joy vaqti kech soat 10 dan 15 o'tganda mazkur mehmonxona yonida avtomobil bomba portlab, kam deganda 4 odam o'lgan, 11 odam yaralangan. Xitoyning Pokistonda turishliq bosh elchisi Nong Rongning hujum nishoni ekanligi ilgari surilgan. Balochistonning ichki ishlar ministri Ziaullah Lango portlashning shu yerdagi 5 yulduzlik Serena mehmonxonasining mashina to'xtash maydonida yuz berganligini dalillagan. Yerlik amaldorlarning aytishicha, Xitoyning Pokistonda turishliq bosh elchisi Nong Rong Serena mehmonxonasiga o'rinlashgan, ammo u portlash yuz berganda sirtqa chiqib ketgan. Pakistan talibanlari hujumni o'zlari qilganligini o'tirg'i qo'ygan bo'lsa-mu, biroq hujumning nishonining tafsilotini oshkorlamagan. Bildirilishicha, yaqinqa oylarda bu guruhi va boshqa qurolli guruhlar Afg'oniston chegarasiga yaqin qabila rayonlariga qaratilgan hujumni kuchaytirgan. New York vaqti gazetasining xabarida bildirilishicha, ismini oshkorlashni xohlamagan bir istixborot amaldori Xitoy bosh elchisining shu kuni kechda Pokistonning yuqori darajali harbiy amaldorlari bilan tushlik tomoq ziyofatiga borganligini, portlash yuz berganda mehmonxonaga qaytish yo'lda ekanligini bildirgan. Yerlik soqchilarning aytishicha, portlashda o'lgan 4 kishining ichida mehmonxona kutguchisi va soqchimi bor bo'lib, hammasi doktorxonaga apirilgan bo'lsa-mu, qutqizish unum bermagan. Bulardan sirt yana 6 kishining ahvoli og'ir ekan. Xitoy armiyasining Yaponiyaga to'g'ri hujumi qo'zg'alganligi ilgari surildi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Xitoy armiyasi Yaponiyaga to'g'ri hujumi qo'zg'ash qilmishiga chetishlik deb qaralayotgan bo'lib, Yaponiya adliya organlari voqeaning tafsilotini tekshirishga boshlagan. Xabarda qayd qilinishicha, Yaponiya hukumati 20 aprel Yaponiya soqchilarining taxminan 200 Yaponiya shirkati va tadqiqot o'rniga qilingan to'g'ri hujumi voqeasini tekshirishga boshlagan bo'lib, bu hujumni Xitoy armiyasi bilan munosabati bor deb qaralgan hakerlar guruhining qo'zg'alganligi faraz qilingan. Bildirilishicha, Yaponiya olam qatnashi idorasi to'g'ri hujumiga uchirgan bo'lib, KBNTning bosh kotibi Katsu Nobo Kato muxbirga Yaponiya soqchilari Yaponiya olam qatnashi idorasining to'g'ri hujumiga uchrash delosini taftish organlarining yanama ilgirligan holda tekshirishiga yo'lladi. Yaponiya soqchilari Xitoyning tek hakerlar guruhini Xitoy armiyasining ko'rsatmasi bo'yicha 2016 yildan 2017 yilgacha Yaponiya olam qatnashi idorasiga bir qator to'g'ri hujumi qo'zg'adi deb qaraydi degan. Ma'lum bo'lishicha, Yaponiya davlat mudofaa ministrligi to'g'ri hujumining Xitoyning kunsiri kuchayotgan bexatarlik tahdidining bir qismi ekanligini ta'kidlagan. Amerika prezidenti Biden va Yaponiya bosh ministri Yoshihide Suga 16 aprel Oqsaroyda ko'rishganda bu masalaga bo'lgan andissini bildirgan. Biroq Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Wang Wenbin bu vaqtdagi ayblashlarni inkor qilib, to'g'ri hujumi barliq davlatlar duch kelayotgan o'rtaq xiris. Yaponiyani Xitoyni xato ayblamaslikka ogohlantirman degan. Amerika parlament a'zolari Xitoyga qarshi yana bir qonun loyihasi sundi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Amerikadagi ikki partiyaning parlament a'zolari Tayvanning xalqaroliq o'rnini asliga keltirishni qo'llash haqida qonun loyihasi sungan. Xabarda qayd qilinishicha, Amerikadagi ikki partiyaning parlament a'zolari 19 aprel Tayvan xalqaroliq hamkorlik qonun loyihasini o'tirg'i qo'ygan bo'lib, Xitoyning Tayvanni o'zining bir partiyasi deb da'vo qilishiga qarshi turishni maqsad qilgan. Mazkur qonun loyihasi Jon Kurtis, Avom palatasi Osiyo Tinch okean tarmoq komitetining raisi Ami Bera va Avom palatasi Tayvan aloqa guruhining 4 o'rtaq rais tomonidan o'tirg'i qo'yilgan. Bildirilishicha, bu qonun loyihasida Amerika hukumatidan Tayvan bilan bo'lgan diplomatik munosabatni mustahkamlash, Tayvanning xalqaro tashkilotlarga qatnashishiga va ikki taraflik iqtisodiy va savdo munosabatini kuchaytirishga yordam qilish talab qilingan. Tayvan xalqaro ittifoqlik qonuni mushu mazmunlarga asoslanib, Xitoyning xalqaro tashkilotlarining so'zi, siyosati va tartibini burmalab, Tayvanni Xitoyning bir qismi deb da'vo qilishga qarshi turadi ekan.
qonun loyihasi yana Amerikaning Tayvan xalqining ruxsatsiz Tayvanning o'rnini o'zgartmoqchi bo'lgan har qanday tashabbusga qarshi turadiganligi ta'kidlangan. Xabarda Xitoyning uzundan buyon Tayvanga bo'lgan egalik huquqini saqlab qolish uchun Birlashgan Davlatlar tashkiloti va aloqador organlarning siyosati va tartibini xohlagancha burmalaganligi, Xitoyning bu qilmishining xalqaro jamiyatning bexatarlik tirishchanligiga buzg'unchilik qilganligi qayd qilingan. Prezident Biden vazifaga o'tirgandan buyon Amerikaning hukumat amaldorlari ko'p qatim Tayvanni qo'llaydiganligini bildirib, Amerikaning Tayvanga bergan va'dasini uyultashdek mustahkam deb atagan. Biden yana oldingi hafta Yaponiya bosh vaziri Yoshihide Suga bilan ko'rishgandan keyin e'lon qilgan birlashma bayonotida Tayvan bo'g'izining tinchligi va muqimligining muhimligini ta'kidlagan. Avstraliya hukumatining bir balvoq bir yo'l savdo kelishimini buzishi Xitoyni qattiq bearam qildi. Avstraliyaning ABC xabarlari to'g'rining bugungi xabarida bildirilishicha Xitoy elchixonasi Avstraliya hukumatining bir balvoq bir yo'l kelishimini buzganligini ayiblagan. Xabarda qayd qilinishicha Avstraliya hukumati 21-aprel Victoria shtati bilan chat al o'tirsida imzolangan 4 turli kelishimni bekor qilgan bo'lib, buning ichida Victoria shtati bilan Xitoy o'tirsida imzolangan bir balvoq bir yo'l savdo kelishimi bor ekan. Bu Avstraliya Federatsiya hukumatining yangi qonunda bergan huquqidan foydalanib, shtatlik hukumatlar, yerlik kengashlar va davlat universitetlarining boshqa davlatlar bilan tuzgan kelishimni tunji qitim bekor qilishi hisoblandigan. Bu xabar tarqalishi bilanlar Xitoyning Avstraliyadagi bosh elchixonasi darhol norozilik bildirgan. Xitoy elchixonasi norozilik bayonotida bu Avstraliyaning Xitoy-Avstraliya munosabatini yaxshilashda samimiy emasligini yana bir qatim ko'rsatib berdi degan. Avstraliya tashqi ishlar ministri Maris Peyn bugun aytgan qilgan so'zida hukumatning mazkur qarorining to'g'ri ekanligini, Xitoyni bu sababli savdo jazosi va boshqa tadbirlar orqali o'ch oladi deb qaramaydiganligini bildirgan. U so'z yana meningcha Avstraliya o'zining davlat manfaati uchun harakat qiladi. Biz bu jihatda intayin ehtiyot bilan ish qilyapmiz. Bu har darajalik hukumatlarimizning tashqi siyosatining izchil va birdek bo'lishiga kafolatlik qilish uchundir. Bu hech qanday davlatga qaratilmagan. Shundoqla Avstraliya bilan har qanday davlatning munosabatiga ziyon yetkazish maqsadmi qilinmagan deganlarni bildirgan. U Xitoy bosh elchixonasining bayonotiga diqqat qilganligini, bu qarorni Xitoy doiralariga uqtirganligini, davlatlarning o'z manfaatini qo'g'dashni oldinqa o'ringa qo'ydiganligining bir haqiqat ekanligi. Yangi port, turbi yo'li, temir yo'l va tosh yo'l qatorliq ul aslaha qurilishlarini o'z ichiga olgan bir balvoq bir yo'l savdo planining qoplanish doirasi Osiyodan Yevropagacha kengaygan. Ma'lum bo'lishicha, Avstraliya hukumatı o'zining cho'ng rayonlar ichida Xitoyning ta'siri va savdo manfaatini mustahkamlaydigan quroliga aylanib qolishdan, shundaqla Xitoyning dunyoni qoplagan qarz to'ziqiga tushib qolishdan andisha qilgan. Amerika hukumatı Xitoy Olimpik tanarkat musobaqasiga amaldor avatmaslikka chaqirildi. Yevropa xabarlari to'g'rining 22-apreldagi xabarida bildirilishicha, Amerika hukumati Beijingda o'tkazilmoqchi bo'lgan 2022-yil qishliq Olimpik tanarkat musobaqasiga amaldorlarni avatmaslikka chaqirildi. Amerika xalqaro diniy erkinlik komiteti bu vaqtga chaqiriqida Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini tilga olib, Beijingga diplomatik besimni davomlashtirishni va Olimpik tanarkat musobaqasiga rasmiy amaldor avatmaslikni tavsiya qilgan. Amerika prezidenti Joe Biden hukumatı bu yılning başida Amerikalik tanarkatchilarning Beijing Olimpik musobaqasiga qatnashishini to'sish planı yo'qligi haqida signal bergan. Oqsaray bayonotchisi mushu ayning 5-ida o'zlarining Beijing qishliq Olimpikni boykot qilishni o'ylashmaganligini bildirgan. Halbuki bir qism parlament a'zolari va faoliyatchilarning tanarkatchilar musobaqaga qatnashish, ammo hukumat vakillari yiroq turish to'g'risidagi chaqiriqi kun sayin kuchaygan. Amerika xalqaro diniy erkinlik komiteti yillik dokladida yana Washingtonni Xitoyning ba'zi organlari va amaldorlarga qaratilgan jazolarni davomlashtirishini tavsiya qilgan. Saodat partiyasi raisi zulmga sukut qilmaslikni talab qilish bizning haqqimiz dedi. Saodat partiyasi raisi Karamolla o'g'li 21-aprel partiya markazida o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida Isroilning Falastinga qaratgan hujumlarining har yilqi Ramazon oyidagiga o'xshash bu Ramazonda ham ko'payganligini tilga olib, Islom davlatlarining bu ziyonkashlikka qarshi sukut qilishi biz uchun tehimi azobliq dedi. U so'z yana Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'urlarga zulm qilayotganligini tilga olib, afsuslanarligi shuki bizning Sharq Turkistonda qarindoshlarimiz jazo lagerlarida asminasiya qilinayotdi.
Bu zulümge emdi sükut kılmaslıqını tələb qilish bizning haqqimiz doğru dedi. Ve Saadet Partisi'nin zulümge uçuruguçularını ve begunah kişilerini qoğdaş üçün tirişçallıq körüsüdüğallıqını təkid edi. NATO başlıqlar yığını bir yusildi çağırıldı. Şimali Atlantik Akti Təşkilatı Başkatibi Stoltenberg NATO başlıqlar yığının 14. iyun günü Belgiyanın paytaxtı bir yusildi çağırıldığallıqını bildirdi. Stoltenberg bu haqta elan qilgan yazım bayonotida Shimoliy Atlantik Akti Tashkilotining 14-iyun kuni Belgiyaning poytaxti Bryusseldagi NATO qarorgohida chaqirilgan boshliqlar yig'inining Yevropa va Shimoliy Amerika o'rtasidagi munosabatning umrutqisi hisoblanadigan NATOni texamo qudrat topqizish uchun tepilg'usiz fursat ekanligini eskertdi. Boshqatib Stoltenberg ittifoqdosh davlatlarning rahbarlarining yig'inda Rossiyaning tajovuzchilik harakatlari terorizm tahdidi, tor hujumları, barğansırı sərxillişivatqan və veyran qılış xarakterlik texnologiyalar, kelimat özgürüşünün bihatarlıki körüstüvatqan təsiri və Xitayının yüksilişi qatarlıq məsillərdə qarar çıxırdıqallıqını qayıt qıldı. Şimali Atlantik Akti Təşkilatıqa əza dövlətlərinin dövlət və hükümet başlıqlarını bir yerge cəm qıldıqan NATO başlıqları yığınlarının ahırqısı 2018-ci ilə bir yusildi çakırılgan idi. İlginlikçe Şimali Atlantik Akti Təşkilatı kurulgandan bayan UDA 28 qetim başlıqlar yığını çağırılgan bulup, NATO başlıqlar yığınları ittifaqdaş dövlətlerden biri de baş katibinin riyasetçiliği de çağırılmaqda. Türkiye'de bir gün içi de Xitay virusu bilen yuqumlanğıcılar 60 mandan düşmedi. 21 aprel Türkiye Cumhuriyeti Sahiye Ministeri Fahrettin Koca bir gün içi de Xitay virusu bilen yuqumlanğıcılarının 61.967'ye yetkenlikini ilan kıldı. Ministerinin malumatıga asaslanğanda Türkiye'de Xitay virusu bilen yuqumlandı deb guman kılınan 319.000 kişi tekşürülüşü arqalıq, yeniden 61.967 kişinin yuqumlanğanlığı eniqlanğan. Növete 2.932 kişi doktorxandı bolup, bir gün içi diyene 362 kişi qaza kılıp, 52.213 kişinin salametliği əsliki kelgen. Türkiye'de Xitay virüsü tarqılışqı başlığandan beri salametliğe əsliğe gelgeller cəmi 3.844.000'a, qaza qılğallar 36.975'ke, kesili iğir bimarlar 3.398'ge yetken. 21 aprel Türkiye İçki İşlər Ministerliği 81 vilayetinin vadilerine karar əvətib, 23 aprel'den 26 aprel'e sırtkı çıkışının çekilin dağılıqını bildirdi. Qararda 23 aprelning igilik huquqi va ballar kuni sabablik rasmiy dam olish kuni bo'lgachqa hafta oxiriga xos bekitilgan sirtqi chiqish cheklamasining juma kuni mu ijro qilinadiganligi bildirildi. Qarorga asosan bundan burun bekitilgan sirtqi chiqish cheklamasidan kechirim qilingan o'rin va kishilar tizimligining kuchga ega bo'ladiganligi hafta oxiridagiga o'xshash 10 dan 17 gacha yemak ichmak do'konlarining ochildiganligi bildirildi. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kalıp bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kalıp program ahırda ekran arasındaki barlı hizmetleşirim. Köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.